Qadirliba, qadri baland insonlar, assalomu alaykum. Bugungi videomizda gazon kesilgan apparat meni ko'rib turganingizdek moyin to'kish uchun estakada yasadik. Estakadaga chiqarib meni moyin to'kamiz. Reduktor degi burada reduktor bilan korobka bitta hisoblangani uchun reduktor deb qo'ya qolamiz. Moyin to'kib shu balonni ichidagi ikkita salni ketib qolganini hisobiga korobkani moy to'kilib ketadi yerga o'shaning uchun polni yechib olib yangi salni qo'yamiz. Estakada bu moyni ham pashti to'kib oldik. Kelganda ahvoli juda yomon edi. Karcher qildik qo'ldan kelgancha toza bo'lish uchun. Ko'rishingiz mumkin ancha toza. Toza bo'lsa ishlash ham anaqadek oson bo'ladi. Sifatli bo'ladi. Bu korobka mana skorsi. Birinchi skors, ikkinchi skors bor unda ham. Bu motor 10 ni bu mana. Ko'rib turganingizlar. Mana bu motorimiz Honda. 177. Shunga qo'yamiz. Motor ham kapital ta'mirdan chiqdi. Ko'rinib turgan. Shu motorni o'rnatamiz. Videoni ko'rayotganlar. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar. Podpisatsiyani bosinglar. Video yoqsa like bosinglar. Qo'ng'iroq ham bosishdan chiqmasin. Pichog'i bu gazonni kesadigan. Shu tarzda ishlaydi. Vibratsiya bilan. Boltani yechish kerak bo'ladi. Balonlar ham ancha yetib qolgan. Mana korobkaning moyiniki. Moyni holati yomon emas. Korobkaning shkifi bu. Eslatib o'tamiz, remen ikkitali shkif. B profil 1550. Ko'rib turganingizda 1550 remi. Video yoqsa like bosinglar, keyingi videoni kutib olinglar.